Video ko'ribdilar. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli Emro Mobile kuzatuvchilari. Mana bugun Romit Magic Citydan Emro Mobile'ga obuna bo'lgan kuzatuvchilarni aniqlaymiz va Emro Mobile tomonidan taqdim etilgan ajoyib sovg'alarni tarqatamiz. Alaykum. Aka, Emro Mobile'ga obuna bo'lganmisiz? Bitta ko'rsating, akajon. Ko'ring. Mana obuna bo'lgan ekanlar. Ko'rsatamiz. Akajon, tabriklaymiz. Mana bu Emro Mobile'dan qimmatbaho sovg'alar. Kim obuna bo'lgan? Obuna bo'lmaganlar. Obuna bo'lganmisiz shunga? Yo'q, obuna bo'lmagan ekan. Emro Mobile'ga obuna bo'lganmisizlar? Emro Mobile'ga. Ana qizcham. Ko'rsating. Obuna bo'lgan ekanlar. Mana sovg'a sizga, tabriklaymiz. Obuna bo'lgan ekanlar. Va nihoyat. Mana qimmatbaho sovg'alarni sizga. Obuna bo'lganlar zerman sovg'alardan bittasini berardim. Emro Mobile'ga obuna bo'lganmisizlar? Kim obuna bo'lgan? Hammamiz. Aka, siz ko'rsating. Obuna bo'lgan ekanlar. Gap yo'q, akajon. Ana rahmat, obuna bo'lsin. Ana bu qimmatbaho sovg'alardan sizga. Emro Mobile'ga obuna bo'lganmisiz? Bitta ko'rsating. Bitta ko'rsating. Voy, obuna bo'lmagan ekanlar. Agar obuna bo'lganingiz edi, men sovg'alardan bittasini berardim, aka. Rahmat, aka, sog' bo'ling. Bu kishi ham. Bu kishi ham obuna bo'lmaganlar. Bugun assalomu alaykum. Instagram kirayotgan kirib turgan ekansiz. Kiring qani. Emro Mobile'ga obuna bo'lganmisiz? Obuna bo'lganmiz aka, albatta. Obuna bo'lgan ekanlar mana. Oxirgi videosigachi? Oxirgi videosiga post like. Va like ham bosibdilar. Gap yo'q. Mana shunaqa podpiskalar ko'paysin. Mana, Rahmat, aka. Mana chiqdi. Qani? Obuna bo'lgan ekanlar. Mana sovg'a. Tabriklaymiz. Obuna bo'lgan ekanlar. Obuna bo'lgan ekanlar. Rahmat. Oxirgi sovg'amiz sizga. Nima deyish kerak? Emro tanlaymiz. Mana bugungi sovg'alarimizni Emro Mobile'ga obuna bo'lgan insonlarga tarqatib bo'ldik. Kelgusi safardan sizni to'yg'ingizdan chiqib qolishingiz mumkin. Emro Mobile'dan uzoqlashmang. Ketgancha Emro Mobile'ga obuna bo'lib qo'yinglar va yaqinlarga tarqatamiz.